26 aprel holatiga ko'ra Toshkent viloyatidagi 72 ta maktabning 100 nafar o'quvchisi va 42 nafar o'qituvchisida koronavirus infeksiyasi aniqlangan. Natijada 64 ta maktab to'liq onlayn ta'limga o'tkazilgan. Toshkent shahri va Toshkent viloyati singari Samarqandda ham so'nggi kunlarda COVID-19ni yuqtirib olayotganlar ortayotgani sabab 27 apreldan Samarqand shahridagi barcha maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 14 kunlik karantin joriy etilgani haqida xabar bergan edik. Shu sabab o'quvchilarga 10 maygacha onlayn ta'lim berish tizimi yo'lga qo'yildi. Samarqandlik muxbirimiz shu haqida so'z yuritadi. 27 aprel sanasidan maktablar onlayn rejimga o'tkazildi. Shuncha, Samarqand shahridagi 45-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi ham ayni kunlarda karantinga yopilgan. Ma'lumot o'rnida bu maktabning o'quvchilaridan COVID infeksiyasini yuqtirib olish holatlari avvalroq qayd etilgan. Samarqand shahridagi 45-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi 19 apreldan karantinga yopildi. Sababi 4 nafar o'quvchimizda COVID infeksiyasi aniqlandi. Karantinga yopilgandan so'ng to'liq dezinfeksiya ishlari olib borildi maktabda. Shundan beri o'quvchilarimiz onlayn tarzda ta'lim olishmoqda uyda. Epidemiyaga qarshi kurashish favqulodda komissiyasi qaroriga muvofiq barcha maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari karantinga yopilgan vaqtida maxsus jadval asosida dezinfeksiya ishlari amalga oshirilishi nazarda tutilgan. Xo'sh, Samarqand shahridagi maktablarda nechta holatda kasallikni yuqtirib olish qayd etilgan? Maktablarimizdagi jami 92 nafar holat qayd qilingan COVID-19 infeksiyasi bo'yicha shundan 58 nafari maktab o'quvchilarida 34 nafari pedagog xodimlar, ya'ni o'qituvchilar va tex xodimlarda aniqlangan. Jami 83 ta maktabdan 52 tasida qayd qilingan maktablar sonidan 50% dan oshganligi sababli shahar hokimligi huzuridagi epidemiologiyaga qarshi kurashish favqulodda komissiyasining yig'ilish bayoniga asosan Samarqand shahridagi barcha umumiy o'rta ta'lim maktablari an'anaviy o'qish tizimidan onlayn o'qish tizimiga o'tkazildi. COVID-19 infeksiyasi, karantin, koronavirus, pandemiya, epidemiya kabi tushunchalar va so'zlarni bir yildirki juda ko'p eshityapmiz va O'zbekistondagi, dunyodagi vaziyatni ko'rib bilib turibmiz. Vaziyat taqozosi bilan karantin tartibiga bot-bot rivoya qilishimizga ham to'g'ri kelayotganligi bor gap. Shunday ekan, ko'cha-kuyda, jamoat joyida tibbiy niqob taqib, ijtimoiy masofani saqlagan holda karantin tartiblariga rivoya qilaylik. Zero vaziyatni yaxshi tomonga o'zgarishiga siz ham, biz ham daxldormiz. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand. Yoshlar.